Uylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chopar urib gullagan bog'in, o'par edim vatan tuprog'in. O'xshashi yo'q go'zal bu bo'ston, dostonlarda bitgan guliston. O'zbekiston deya atalur, uni el sevib tilga olur. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish. El anga shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas sharagar qizil bitsa, bulbulga tikondek oshyon bo'lmas emish. Toshga yomg'ir kor qilurmi muttasil yoqqan bilan? Davlatingiz kam bo'lurmi bir qiyo boqqan bilan?